Man yig'ilish qilishimdan sabab 500 ta non sotilibdi, 350 tani puli chiqibdi. Qolgani qani? Uxlab qolganimizni olib ketish kerak odamlar. Olmasang odamlik haromdan qolmayman. Boshdan olib qol. Mabodo agar pul yana kam chiqsa, ikkalamizni bo'yniga qo'yib yuboraman, aytib qo'y. Maribog ko'nglingiz to'q qil, agar biz o'layotgan bo'lsak, usta g'arib bo'lib qoladi. Biday boqibdimanda. Siz nima uchta g'arib deyapsiz o'zingizdan? Mana nima? Zo'r. Usta g'arib. Aka, tenjini sog' bo'lsa, yoqimli ishtaha, aka, maza qilib yeng, ha. Bir kelasizlar, qaytib kelasiz novoxonasiga. Ma'qulmani? Yo'q, sizni pul o'rnida berinchi ku. Mana borib aka. Voy, men bu sinovlardan yoshligimda o'tganman-ku, pulni qayerga olish bilaman-ku, uka. Izdalchiga qo'yib qo'yaylikmi o'tganimni? Qaydan bilibdi bu Ma'ruf? Qarama urga. Sanitgandim, sanitgandim. Sanitgan. Tavba qildim, man uni ko'rib qola dedim-ku man sizga. Aka, do'koningizga 100 litr yetkazilibdi-ku, aka, buncha lamassa qilibsiz, yo'g'ini ham ko'pgina qo'shilibdi. Har doim joyimizga bu pulni olib keling kompyuterxonaga. Bo'pti. Sxema qilib bo'lmaydi, aka, nimadir qilish kerak. Qilish kerak, o'ynada ko'rib turibdi Ma'ruf aka, sxema qilaman deysiz. Ayni aytdingiz, nima qilay endi? Ammo fokus pulga qaratib qo'yganmiz u kishiga. Ag'dagi sxemadan sekin boshlanadi. Boshlaymiz, zo'r bo'ladi. Guli oyog'ingni yuvib qirmoqchilikgacha umuman yoqqani yo'q manga. Yo san, yo boshqasi. Sochimdan ko'p oshig'im meni. Ko'k do'ppini ichida yurgani bilan san ishonma. Bo'pti. Ma'lum, kecha rasot qilganman kvartirani pulini. A bu yetkazib bo'lmabdi, ishxonada ham kam omad chiqarman. U yetkazib bo'lmabdi. Mana Ma'ruf aka pulini. Ye, pul qo'lga kirdi deydi. Qo'limiz hamisha qorayib, hechir bo'lib yuraversin. Nimani puli bu? Nonni puli. Do'konga 150 tadan shogirdlar non tashitdi-ku. Kantxonda yo'q ekan, o'zingizga berib ketdim-da. Nonni zo'r yopasiz-da. Shogird. Ay, ikkita kalam usta, salaga ishongan ekanman man. Bunday o'ligina shogird bo'lib kelganingda man overerim meni. Xonavayron qilib sala meni. Biz emas, u yangi shogirdingiz qilgan Yangi shekilli. shogird. Voy, o'sha shogird 3 oy bo'ldi ishlab ketgan, 2 oy ishladi, sig'dirmadi o'shani ham. Shog'ildik. Hammasini bitta qilib ketgan. Cho'li qilib ketgandir balki. Tug'ib qo'yasanlar, oyligidan minus qilaman. Ha, beramiz. To'yga o'tib qo'yganmiz. O'sha to'yga. Voy, mana endi 5 qop un bor edi, 2 qop qani? O'ta zira olib ketsa Ma'ruf aka. Buncha aqlli yurib ketibsiz, Ma'ruf aka, qayda shuncha man.